Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan kanal Abboza Izzer Games kanalida ko'rib turganimda xursandman. Bugun yana yangi rolikimiz do'stlar va bugungi o'yinimiz Low Budget Repairs. Ya'ni arzon ustalar degan o'yin. Ya'ni arzon usta rolida men o'ynayman. Men bo'laman arzon usta. Men yaqinda shunaqa rolda o'ynamam ko'rdim. Hayotda bilet jini bo'lib qoldi. Qiyin juda ham. New game qilamiz, o'yinni boshdan boshlaymiz. Mana shunaqa xonadonni biz hozir remont qilib berishimiz kerak ekan. Chaunaqa полный kapitalniy remont emas, такой qisqa remontchi. Mana menga yozib qo'ygan, bile dahshat ekan kvartiralarga. Eshittirsiz nechinchi etaj ekanmiz, eshikni bitta ochib ko'ruvchi. Eshik, bos, qanaqa eshik bu? Oyna. Примерно 5-etaj bo'lsa kerak. 1 2 3 4 5 6 mashtaqa, to'g'rimi? 5-etaj bo'lsa kerak. Va mana mistramiz menga yozib qo'ygan place empty hands, короче, men buni bosib qo'lni odyapti. To lift narsani olishni yeni bosyapti. Короче, bedroomdan boshlashimiz kerak. Tepaga yozib qo'ygan, hali o'ng taraf burchakka yozib qo'ygan bedroom. Ya'ni shu. Xo'p, bu do'stlar bu o'yinni hali play testda, ya'ni hali demo emas, beta emas, play test, ya'ni test versiyasi ham ko'rgan bo'lsangiz 002. 001 ni menimcha razraboshlar o'zi o'ynagan, 002 ni bizga taqdim qilyapti. Вообще, realniy do'stlar, chiqqaniga 1-2 hafta bo'ldi adashmasam. Lekin Steamda bor. U musorlarni yig'ib bo'lar ekan. Musor hammazda trash. Va buni otib yubordi, bu значит bu to'ldi. Xo'p, bu narsani bajardik. Tezi rack lie against the wall in the living room and place it to bedroom. Madurri mana planimiz bor ekan. Men opa bizga zakaz beribdi. Xalinka. Mana biz hozir bedroomda qildik. Men buni ham qilishimiz kerak. Living roomda nimadir olib chiqib yo'qa deyapti. Mana pick up the clock from the couching and hand it to wall right in the вообще tushunmayman to'g'risi. Hozir borib ko'rsak sal tushungandek bo'lamiz. Bu yoqda vannichka, bu yoqda oshxona, ikki xonali menimcha uy. Soatni odyapti. Qatga qo'yishim kerak edi soatni. Pick up the clock from the hang it on the wall on the right door. Men eshikni o'ng tarafiga ildiryaptim. Mana shu yerda menimcha. Yo'q. Cho'tkanmi? Qatga. Eshikni o'ng tarafi menimcha mana shu yerga yopishdimi? Rotate drop throw, короче, tushib ketyapti. Yo'q, ilinmaydi menimcha. Eshikni o'ng tarafi deyapti. Bu tarafga ham yo'q. Tushunmadim to'g'risi. Bo'pti-ku. Hisoblabdi missiyani, как бы bitirdi deyapti. Bitiribmiz do'stlar. Kitchenda remove the stools from the kitchen and replace with them symbioza chairs from the living room. Короче, stullarni olib tashlab, taburetga ekan, stul olib tashlashim kerak. Stul degan narsa. Ay, blad, qo'rqib ketdim, blad, ovozi ham chiqib. Voy, blad. Tegsa qimilar ekan bu, ustiga chiqib ketsa. Stul degan narsa nima ekan? Stul degan narsani o'rniga living roomdan nimadir olib chiqib qo'ydi-deyapti. Menimi ekan? Yo painting. Menimi empty nimadir. Qoshiq emasmi? Yo spoon emas. Qaranglar. From the replace with them symbioza. Remove the stools. Neydi böyle? Tushunmayman to'g'ri stools. Menimi ekan? Yo'q. Ichida nimadir bormi ekan? Yo'q. Ichida yo'q. Do'stlar, stools degan taburetka degan ekan. Mana taburet va nima degan? Mana уже remove the stools from the kitchen and replace with them symbioza chairs from the living room. Symbioza chairslarni olib chiqib qo'yishimiz kerak ekan deyapti. Buni bu yoqqa tashlab qo'yaveramiz hozirchaga. Bilad, ovozini qaranglar do'stlar. Bilad, sal tegib kelsam, yo'q, to'xta, bunga emas. Qanaqa ovozi chiqadi? Uni ko'p qimirlamayapti-ku. Symbioza men bo'lsa kerak. Symbioza mana shu. Bilad, sal tegib kelsam qanaqa qimilar ekan. Mana o'pib qo'yamiz. To'xta, buni qanaqa qilib akkuratni qo'yib qo'ydik. Mana. Ustma-ust qo'yib qo'ysamchi. Tushib ketma. Ovoz вообще raso ovoz bor. Hayotda unaqa emas. Biladi, вообще ovoz anaqadir. Nima deydi? Printerning ovozi ekan. Do'stlar, bu ovozini sizlarga eshitilyaptimi? Bitta menda emasmi ish qilib. Jinni bo'lib qolmadim ish qilib. Stul olamiz. Böyle hayotda shu ovoz chiqadi, lekin rostdan unaqa baland emas-da, просто balandlik qotdi qanaqadir. Biladi. Yo'q, hisoblamadi-ku mana. Remove the stools from the kitchen. Yo'qotordi otdi, remove otdi. Qani buni mana yo'qotish degan knopkasi bormi ekan? Throw, rotate. Oynada o'tiramiz. Oyna o'tirsa bo'larmi-ku? To'xta, mana deb ochiydi. Uy tiqilib qolmaydi. To'xta.
O'ynasini urib yubordim. Biladi, o'ynasini urib yubordim. Yo'q. Do'stlar, haqiqatan ham rostdan eng arzon ustamanmi deymanda, otvoramiz. Yigini hisoblamadi baribir, hisoblamadi. Bermadi, qolib ketganmi yoki? Buni to'g'rilab qo'ysak-chi. Bo'ldi, to'g'rilandi. Xo'p, o'qidi. Hang the fantasy lead painting that's lying in the floor and plan. Nima? Men buni olib turib, men fantasy lentni olib turib, paint that's lying on the floor, on the paneling above the cabinet. Kabinet tepasiga qo'yishimiz kerak. Mana eshitganmi ekan? Bo'ldi. Hisoblandi do'stlar. Va endi bedroomga o'tishimiz kerak. Patch the walls holes. Короче, men bu teshiklarni yopib chiqqin deyapti. Qanaqa patch qilsam bo'lar ekan? Men bilan patch qilamanmi? Nima bilan qilsam, nima bor qo'limda? Nima bor edi? Level bor ekan, hand bor ekan, scraper bor ekan, paintbrush, patch the wall holes deyapti. To'g'risi tushunmadim. Nima bilan yopsam bo'lar ekan? Men shunga hayronman. Teshiklarning qo'llarini yopib deyapti. Xo'p. Qo'limizni olamiz. Mana birini ishlatib ko'ramiz. Uchmidi? Bilan boshqacha yopadigan narsa yo'q, ko'rmayman men to'g'ri. Hisoblandimi? Yo'q. Tarif teshiklik ko'p hali, hisoblanmasa kerak menimcha. Qani o'tiribroq qilamiz. Maksimal yopishga harakat qildim, lekin bari bilib maksimalni. Do'stlar, maksimal yopishga harakat qildim, lekin boshqa teshik yo'q. Aynan bedroomga deyapti. Bu yerda boshqa anaqasi qilib turamiz. Paint the walls with vanilla cream color. Vanilla bilan svetli, mana nima ekan bu? Qo'lni olganda qo'lsiz ishlamay qilolmas ekan bu. Nima ekan bu? Plaster ekan. Mashina qanaqa ishlasam bo'lar ekan buni? To'xta. Mana instrumentimiz bor edi. Shpatel bilan qilamanmi? Scraper. Mana scraper bilan qilaman. Bile Abbos tuparili. To'xta. Scraper cho'tib tur. Mana qanaqa olib tashlashim bo'ladi endi? Hammasini shilib tashlaymiz do'stlar. Shuncha ketkizib yubordim, lekin eng qizig'i bor. Qani endi anaqa olib ko'rilishi? Nima edi? Shpatelmidi? Bile. Hop. Mana yana yig'ishtirib tashlaymiz. Jigar. Hop. Do'stlar, meni chaqirib o'tirmaylar. Qattiqroq e'lon bergan bo'lsam, ustalik qilaman deb e'lon bergan bo'lsam, to'g'risi meni $1 million bergan taqdirda men boraman mana shu ishlarga. Rozi bo'laman. Chunki qiyinligida emas yoki qiyinligida gap, to'g'ri. Fiziki turib baribir to'g'ri. Halol, zo'rdir. Men raso olib kelaman battar. Qilishimni qaranglar, ahvolni qaranglar. To'xta, boshdan yana olamiz. Bunda emas, bundan olishimiz kerak. Do'stlar, hisobladi, yopdik. Take the rack line against the wall in the living room and place it the bedroom. Rack degan narsani olishimiz kerak ekan. Hozir biz shu ish bilan band bo'lamiz do'stlar. Albatta biz missiyani hammasini qilib chiqishimiz kerak va uyni topshirishimiz kerak. Boyga Helinki opaga. Rack nima edi? Rack bag. Rack nima edi? Musor idishmasmidi? Mag rag plastik box. Mana kichkina narsa emasmi? Mammasi pilot emasmi? Little. Yo'q, vaza, iron. Yo'q, living roomda ragga olib chiqib qo'yib qo'ydi. Xo'p, iron, TV, clock, plastik, plant. Mana shu emasmi? Nima ekan? Vacuum. Pылесос. Bile og'zini qaranglar. Mana shu printerni. Mag ekan. Magmi yo ragmi?
Rag do'stlar, rag olishimiz kerak qattandir. Living roomdan qara, living roomdan olib chiqyaptimi yoki living roomga olib kiryaptimi? Against the wall in the living room and plus it's bedroom. Wallda deyapti-ku. Bilet uni o'qimaganim qara. Devordagi narsa menimcha rag. Emasmi nima bu? Gilam karpet emasmi? Yo'q. Devorda nima bor yana? Boshqa narsa yo'q. Rag degan narsa yo'q devorda. Living roomga kirishda demayaptimi ish qilib? Yo'q. Nimadir tushirib yubordim. Men bilan tushirib yubordim. Bilet, uzr sal tegib kelsam tushib ketar ekan. Do'stlar, ragni men topdim, periodini ko'rdim. Bu ko'rk ekan do'stlar. Men nimagadir вообще ingliz tili esimdan chiqib ketganmi? Ingliz tili gaplashib turishim kerakmi? Teskari qo'yib qo'y. Mana bu ekan. Lekin ragda yozmaganda, bizga qara ragga olib kelyapti, lekin borib bossam karpet ekan bu. Ya'ni karpetda bosib qo'ygan. Karpetda bosib qo'yib tushardim men. Anaqaligini, lekin ragda yozib qo'ydim. Xo'p. Solib qo'yishim kerakmi? Bu solindi? Yo'q, solinmabdi. Sal o'chib ketdi. Qara, pick up. Yo'q. Qara, qo'y. Soldik. Qara, to'xta. Soldik. Solinmayapti. Tushunmayapman, to'g'ri. Menga tashlaymiz, xo'p. Bo'ldimi? Yo'q, yana tashlaymiz. Qara, solishni bosaman. Bo'ldi. Do'stlar, missiyalarimiz tugadi, pashti ishdi, hammasini qildik va nima? In progress available shock. Короче, ya'ni elektrik narsalari qopti shekilda. Yo'q, boshqa odam-ku bu. Mana boshqa uy-ku bu. Abbos bilan jinnimisan bo'ldi. Opa, pulni bersangiz bering, biz ketamiz. Qana pul, qana men tushunmadim. Qana hozir nima qilaman hozir? In progress deyapti, hali tugamadi deyapti-ku. Yo'q-e. Yo, yig'ishtirib ketishim kerak. Busur bo'lib ketdi lekin to'g'ri. Carrying light objects, carrying heavy objects. Bu boshqa narsa. Bizning missiyalarimiz mana shu yerda yozilgan edi. Biz bu missiyalarni bajargan edik. Va bir nima qilmasak hozir jinni bo'lib qolaman hozir. Men bu uyda men ko'p qadam bosib o'rsam battarlashib ketyapti. Battar buzilib ketyapti uy. Remont qilishni o'rniga buzib tashlamiz uyni. Buzish bo'yicha chaqirdilar meni. Men shu yerdaman. Hamisha yugurib boraman buzish bo'yicha. Ko'chaga chiqib ketishimiz kerak ekan endi. Yeni bos, ko'chaga chiqib yeni bos, magazinga borsak ham bo'ladi, deyapti. Mashinamiz ham bor ekan dashi. Ko'ramiz, balki o'shanda pul berar. Lekin tugamadi nimaga? Tugamadi bu. 1,5 ming pulimiz bor ekan. Xo'p, mashina qaysi bir biz menimcha bo'lsa, mana shu bo'lsa kerak, eng rasvosida o'tir va biz magazinga keldik. Missiyani shu yerda davom etsa kerak menimcha. Missiyani manadir olib kelsa kerak menimcha. Magazinga. Bersa kerak, chiqsa kerak tepada. Abbos mamino deb. To'g'rimi yo chiqmasa qanaqa bo'ladi hozir? Do'stlar, like bosmasanglar bo'lmayapti, lekin ustiga like bosmasanglar bo'lmayapti. Qo'li-gul usta bor. Instagramda profil ochaman. Abbos ustachilik mahoratlari darsini ochaman. Bilmayman do'stlar, bunaqa usta bilmadim to'g'risi. Men o'zi qanaqa bir rozi bo'lgan ekanman bu ishga. Meni anaqa personajim tushunmadim to'g'risi. Do'stlar, magazinga keldik, lekin haligacha missiyalarni o'sha. Bag bo'lib qoldim, chunki mana qaraman. Pastga tushunyapman men qizig'i. Hop, Xalinka opa bir progress pulini bering, payment. Men berishim kerakmi sizga? Короче, boshqa uyda bu, elektrik shok boshqa uy. Buni ham qilishim kerakmi? Mana buy the place blue wave tiles on the walls above the baxt xub. Qara, missiyani qarada, missiyada вообще boshqa so'zlar bilan ishlatyapti, lekin o'yinda вообще boshqa so'zlar. Missiya qilgan odam, o'yin qilgan odam вообще ish qilgan odammi deyman-da. Mana shu bormi ekan? Qo'y, magazinga qara ahvolini. Blue nima? Böyle yana anaqa yozilgan. Tepasida ham qizig'i. Men polski yozilgan. Polski blue nimadir olishim kerak ekan. Qanday olaman men? Mana. Shopping, carrying item in hands, press to purchase the item. Yana bosib olasan deyapti. Lekin hech qaysiga bosilmayapti. Mebel bor ekan. Mana blue nimadir olishim kerak edi. Men okaga bu hali do'stlar electric buy the blue wave tiles on the walls above the base hub. Buy a new tube lamp. Mana lampa olishimiz kerak ekan, tube lampa olishimiz kerak ekan. Hozir qani lampalar shu yerda bo'lish kerak. Shumi tube lamp? Lumen lampa ekan. Mana tube lamp shu.
mobil zastav bular дорожный nima oldingmi? Mana chiqdi, polskiy yozuvda nimada chiqdi? Bilmam, oldim olgan qatga tushdi ekan endi u. Bu yoqda hisoblamadi lekin baratan. Qana pastga tushsa bo'la, qanaqa? Ha, mana pastda ekan. To'xta. Mana hammasini qilganman, pastini ham ko'rinmayapti, mana pastiga ham pastga tushdim, mana hammasini qilganman. Elektrik shokda Ocean Deep Paints in the Paint. Ocean Deep degan paint olishim kerak ekan, Deep Sea. Shuni Ocean Deep'ini olishim kerak ekan. Vanilla cream, strawberry, vanilla cream degan mana missiyamiz bor ekan, qayli 10 tarafda, lekin menga metga qo'ydi. Ya'ni men sen bajarding deyapti shuni. Qanaq olaman buni? Qaysiga borishim kerakmi? Yo, mashinaga olib chiqib tashlashim kerakmi? Qoch. Qo'limda ish qilib qoladimi? Hozir paint kraska qo'zib qo'limda qoladimi? Hozir men qo'yganim ham yo'q. Bilan mashinaga o'tirib yordi. Bilan mashinaga o'tirib bitta ekan knopka. Do'stlarga rostakasi mana o'yinlarni ham yomon ko'radi-yu, hali beta ekani, hali demo ekani deydi-yu. Rostdan ham o'yin demo bo'lib yotibdi. Tushunarsiz, непонятный. Bilan men hozir nima qilayman hozir? Missiyani bajardim deyapti, lekin men qilaman desam yo'qlar nima bor ekan? Resume settings, main menu. O'yinga chiqib ketdim men. Xo'p. Nima? Do'stlar, bitta narsani ko'rsataman, lekin yig'lab olmaysizlar. Men ham yig'lab olishimga sal qoldi, lekin bilar rostdan ham betachilik ekanda, borib chista bilmadim. Do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin. New game settings exit. Ya'ni new game o'yinni yangitdan boshlash, settings настройки, exit chiqish. Men hozir o'yinga menyuga chiqdim. Saqlanadigan joyim yo'q edi o'sha payt. Bosardim va bo'ldi shu. New game bosadigan bo'lsa o'yin boshdan boshlaydi. Menimcha bu o'yinni bitta missiyasi qilingan, ikkinchi missiyasi tashlab ketilgan deb o'yladim. Lekin kimda qanaqa bilmadim. Agar kimda o'ynab ko'rgan bo'lsa yoki qaysi blogerda ko'rgan bo'lsa kommentariyga yozib ketinglar do'stlar. Yo'q, qiyin-da ustasi, chunki men qiyinligini bilardim. Men yaqinda o'sha ustani ishlatgan paytimda ham bu narsani bilardim, bilib chaqirganman. Ustani topish bo'lmay bo'ldi do'stlar. Birinchidan ustani topish bo'lmay bo'ldi. Aka, men bunaqa qilib berish kerak, shpaklovka qilib berish kerak, o'qib berish kerak, o'qib berish kerak desam, yo'q, men territoriyasi kichkina ekan, men uni qila olmayman dedi. Pulini beramiz desam ham qilmayapti, olmayapti ustalar. Boshqasiga qildik, bunisiga qildik, oxiri bitta o'rtog'im qo'shnisini olib keldik. O'sha qo'li odam ekan, rahmat. Ham arzon bo'ldi, ham cho'tki bo'ldi, ko'nglimizdagi qolganlar vobshe qimmat modullar yetyapti. Короче, qiyin ekan ustachilik ham do'stlar, hammaga sabr tilayman. Kim mana shu uyda remont ketayotgan bo'lsa, agorod chopish yaqinda boshdan adashmasam, hammaga sabr tilayman. Qiyin ekan, men buni qiyinligini bilardim ham, o'zim guvoh bo'ldim, o'zim ishlatmaganman-da. Prosta uydagilar olib kelib ishlatganda men ko'rardim, endi yosh bola bo'lganmiz, endi hozir o'zim ishlatganda endi o'zim guvoh bo'ldim. O'zim o'tdi shu boshdan oxirigacha olib kelib ishlatib pulini bergungacha. Do'stlar, sizlar bilan Abbozda bo'ldi. Easer Games kanaliga obuna bo'lish esdan chiqmasin va Easer do'konida hammani kutib qolamiz. Mana bunaqa chiroyli mishkalar, customli kompyuterlar, klaviaturalar kerak bo'lsa bizga murojaat qilishinglar mumkin. Hammani kutib qolamiz. Xayr ko'rishguncha bo'pti.